Ha, bolam, ha, boryapsanmi? Ha, bo'pti, qayta qol vaqtliroq. Ho'p. Oyi, Ha. Qornim itdek oshib ketdi. O'qishdan hech nima yeganim yo'q. Keling qalli o'zi. Hozir keladi keling, ovqat olib keladi. Ozgina sabr qil, choy qo'yib tur. Qornim oshib ketdi. Akang ketdi olib kelishga. Tezroq kelsin, yoki o'zim telefon qilaymi nima? Ha, bolam, oldingmi kelinni? Qaytyapsizlarmi? Voy, bu probka. E, bo'pti, o'ziga qilaman hozir. Nodiraxon, kelyapsizmi? Voy, tavba qildim. 6 bo'lyapti-ku, 5 ga yetib keling dedim, ovqat paytiga yetib keling dedim. Ha? Ay, ovqat olib kelaman dedingiz-u, kutib o'tiribmiz, choylarni qo'yib. Adangizam kelib qoladilar hozir. Bo'ling, tezroq keling. Ovqat olib kelaman, ovqat olib kelaman, oyijon deydi-da, 5 ga yetib kelgin dedim man. Qornim ham ochib ketdi, hammani qorni ochib ketgan. Onasi vaqtliroq qilib jo'natmaydimi ovqatini? Manti qilyapman, голубцы qilyapman deydi. Tez-tez jo'natmaydimi?